Damaschi akalar, bir minut o'tkazmay turinglar. Mana запчасть furush akalar, ertagalikka mana Koreya korpuslarimiz tayyor holatda. Mana, xudo xohlasa, sizlar uchun tayyor qilib qo'ydik. 1 yil garantiya, 10 yilgacha xizmat qiladigan mahsulotimiz, akalar, o'zlaring bilasizlar. Koreya korpuslarimiz butun O'zbekiston tanidi, Allohga shukur. Shuni qo'yasizlar, rulning yengil bo'ladi, развал ning zo'r chiqadi, qaytib маятник qo'ymaysizlar. Mashinalarning umrini oxirigacha mana shu narsa ishlab beradi, inshaalloh. Pastda nomerlar qoldiramiz, akalar. Ertaga Mastonaga kelganlar aloqaga chiqaveringlar. Замен ga ham arzon qilib beramiz, butunlay arzon qilib beramiz. O'zimizni личка mizga yozsalar, narxi haqida batafsil ma'lumot beramiz. Jonli sog' bo'lsin, ertaga Mastona bozorida kutib qolamiz.